shoshilinch tibbiy yordam tizimi. Sog'liqni saqlash sohasidagi eng yirik va o'ta kuchli ijtimoiy ahamiyatga ega tuzilma. O'tgan 2022 yil davomida shoshilinch tibbiy yordam tizimining bosh muassasasi Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markaziga 160 mingdan ziyod bemor murojaat qilgan. Ulardan 50 ming nafariga statsionar yordam ko'rsatildi. 13 mingdan ortiq bemorlarda yuqori texnologik jarrohlik amaliyotlari o'tkazildi. Yagona vertikal tizimni yaratish maqsadida amalga oshirilayotgan o'zgarishlar shoshilinch tibbiy yordam ko'lamini kengaytirib, xizmat sifatini oshirishga omil bo'lmoqda. Bu tizim ichiga, ya'ni tarkibiga 13 ta hududiy filiallarimiz kiradi. 180 ta, demak, shoshilinch qabul bo'limlari, ya'ni tumanlarda joylashgan va 39 ta qo'shma shikastlanish jarohatlari, o'tkir qon tomir kasalliklar markazlari, demak, tashkil qilinishi ko'zda tutilgan bo'lib, bugungi kunda, demak, barchasi o'z ijrosini topib kelmoqda. Kadrlar salohiyatini agar aytadigan bo'lsak, bizni markazimizning o'zida 2,5 mingdan ortiq, demak, xodim ishlaydi. Shundan 500 dan ortiq bu shifokorlar, 1,5 mingga yaqin bu, demak, o'rta tibbiyot xodimlari va markazimizning o'zida 30 dan ortiq tibbiyot fanlar doktori, 70 dan ortiq tibbiyot fanlar nomzodi va 10 dan ortiq professorlar o'z faoliyatini olib boradi. Davolashning samaradorligi ko'p jihatdan zamonaviy texnologiyalarga bog'liq. Keyingi yillarda eng so'nggi rusumdagi tibbiy texnika vositalari bilan jihozlangan ilmiy markaz va uning filiallarida turli yo'nalishlarda murakkab jarrohlik amaliyotlari o'tkazilmoqda. Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazining 75 o'ringa ega 5 qavatli yangi binosida kardioxirurgiya, neyrovaskular jarrohlik hamda transplantologiya bo'limlari faoliyati yo'lga qo'yildi. Hozir yo'lagimizdan yangi binoimizga o'tmoqmiz. Mana shu bino to'liq o'sha rejalashtirilgan darajaga chiqqandan so'ng angiografik, misol uchun angiografik amaliyotlari kamida 2 barobar, ya'ni hozir 2000 bo'lsa, yana 50% qo'shiladi, 3000 gacha oshadi. Bundan tashqari transplantatsiya amaliyotlari yiliga 100 ta 150 qilinayotgan bo'lsa, ya'ni bu kamida 250-300 gacha oshish imkoniyati paydo bo'ladi. Va neyro qon tomir jarrohlik amaliyotlari ham kamida 2 barobarga oshirishga imkoniyat yaratilgan bo'ladi. Bizga kelgan yangi asbob-uskunalar yordamida juda og'ir bemorlarni ham operatsiya qilishga yo'lga qo'ydik. Jumladan o'tkir miokard infarkti bilan murojaat qilayotgan bemorlarga maxsus mana kontrpulsator, ECMO apparatlari kelgan. Shularni yordamida kritik holatda kelgan o'ta og'ir holatda kelgan 4 nafar bemorni qutqarishga muvaffaq bo'ldik. Bu juda murakkab operatsiya, bular masalan, bu asbob-uskunalarsiz bu bemorlarga yordam berish imkoniyati yo'q bo'ladi. Mutaxassislarimizning malakasini oshirishni rejalashtirganmiz. Turkiya davlatiga hamkorlik asosida borib malaka oshirib kelmoqchimiz. Maqsad og'ir yurak yetishmovchiligi bo'lgan bemorlarga yordam berish. Bu yil mana ko'rib turganingizdek, bu yangi binoda operatsiyalarni yo'lga qo'yishni boshladik. Bu Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazining yangi korpusi hisoblanadi. Bu yilda mana 150 ta yanvar oydan boshlab hozirgi vaqtgacha 150 ta buyrak transplantatsiyasi amaliyotini bajardik. O'tgan yilga nisbatan bu 50 taga ko'proq. Rejalarimiz yanvar oyining o'zida biz shu bir guruh o'zlarini shu mutaxassislar bilan chet elda, ya'ni Malatya shahri, bu Turkiyaning Malatya shahridagi joylashgan transplantatsiya markazida malaka oshirib kelib, jigar transplantatsiyasini yo'lga qo'yish ko'zda tutilgan. Guvoh bo'layotganimizdek, markazning barcha operatsion zallarida bir vaqtning o'zida amaliyotlar bajarilmoqda va transplantologlarning xabar berishicha, ayni kunlarda bolalar yoshidagi bemorlarda ham organ ko'chirib o'tkazish amaliyotlari boshlangan. Bu juda ham murakkab jarayon hisoblanadi. Boisi har doim donorlar yoshi katta odamlar bo'ladi va bu yondashuv aniq zargarona harakatlarni talab qiladi. Shoshilinch tibbiy tizimda shunday holatlar yuzaga keladiki, jarohat olgan bemorning yondosh kasalliklari ham bo'ladi. Bu vaziyatda markazda barcha tor doira mutaxassislarining jamligi qo'l kelmoqda. Qo'shma ko'p sonlik jarohatlar bilan, politravma bilan bemorlar, kombinirovka travma bilan bemorlar qizil zona deyin, qizil hududga olib kelinadi. Shok go'zal sharoitda bemorlarga yuqori malakali tibbiyot xodimlar, bu xirurg, travmatolog, neyroxirurg, tarakanli xirurg, urolog tomonidan, mikroxirurg tomonidan malakali yordam ko'rsatiladi. Bemorlarga yordam ko'rsatish
jarayonda 3ta asosiy vazifa turiladi. Birinchi o'rinda hayot saqlash, ikkinchi o'rinda yuqori markali yordam ko'rsatish va bemorlarni tez kunlarga reabilitatsiya etapga o'tkazish. Xususan aholiga ko'rsatilayotgan tibbiy yordam sifatini yanada yaxshilash chora-tadbirlari to'g'risidagi prezident qarori bilan 39ta tumanlararo qo'shma shikastlanishlar va o'tkir yurak-qon tomir markazlari tashkil qilindi. Barcha markazlar o'z faoliyatini ko'rsatishi natijasida tahlillar shuni ko'rsatdiki, birinchi navbatda bemorlarni o'lim ko'rsatkichi bir necha bor kamaydi. O'z navbatida yana bir ko'rsatkich bunday bemorlarni o'sha joyga yetkazib borgandan keyin o'sha joylarda tele tibbiyot yordamida biz kerakli mutaxassislarni qisqa vaqt ichida 15-20 daqiqada tashkil qilinishi natijasida 90% holatlarda joylarda demak bu yordam ko'rsatilib kelinmoqda va bu yordamimiz sifati bugungi kunda bizni yirik markazlarimizni darajasiga yetib keldi. Markazda xorijning nufuzli klinikalari bilan tajriba almashuvi asosida yuqori texnologiyalarni amaliyotga tatbiq etish borasida ham tizimli amaliyot yo'lga qo'yilgan. Xususan Rossiya, AQSh, Turkiya, Germaniya, Isroil, Koreya, Xitoy, Yaponiya kabi 15 ta mamlakatdagi 23 ta ilmiy va tibbiy tadqiqot muassasalari bilan o'zaro hamkorlik memorandumlari imzolangan. Bu esa o'z navbatida ilmiy salohiyatning yuksalishiga omil bo'lmoqda. Germaniya mutaxassislari bilan birgalikda Robert Koch instituti, ilmiy tekshirish instituti bilan birgalikda o'zimizni tajribalarimizni almashib turamiz. Bizda o'ta og'ir ahvoldagi bemorlarimizni bir haftada 2-3 marta Robert Koch instituti bilan birgalikda tashkil qilingan va bizning markazimizga o'rnatilgan robotlarimiz mavjud. Ba'zi bir holatlarda bemorlarni boshqa kasalxonalarga o'tkazish mumkin emas. Germaniyalik mutaxassislarimiz bilan birgalikda o'ta og'ir ahvoldagi bemorlarimizni konsiliumlar qilib turamiz. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti ma'lumotlarida qayd etilishicha, har yili yer yuzidagi yo'l transport hodisalari, yong'inlar, suv toshqinlari va boshqa tabiiy ofatlar va favqulodda holatlarda jarohat olgan odamlarning 10% vafot etadi. 15% esa nogiron bo'lib qoladi. Kasalligi xuruj qilgan yoki og'ir jarohat olgan kishi birinchi soatdayoq shifoxonaga yetkazilsa yoki tez tibbiy yordam ko'rsatilsa, uning hayotini saqlab qolish imkoniyati ancha yuqori bo'ladi. Qolaversa, jarohatlardan turli asoratlar qolishi sezilarli darajada kamayadi. Mamlakatimiz shoshilinch tibbiy yordam xizmatining zamonaviy andozalar darajasida xizmat ko'rsatishi uchun barcha imkoniyatlar bosqichma-bosqich yaratilmoqda. Natijalar ham shunga yarasha. Ma'lumotlarga ko'ra, 2016-yilda shikastlanishlar oqibatida bolalar o'limi ko'rsatkichi 19% ni tashkil qilgan bo'lsa, shoshilinch tibbiy yordam xizmati takomillashtirilgani natijasida bu ko'rsatkich 2022-yilga kelib 19% dan 12% gacha. Nogironlik esa 30% dan 22% gacha pasaydi.